Mana. Korrupsiyadan kelishibdi, bosgani. O'zi shular bosmasa, o'zingiz o'zingiz bosolmayapsiz. Qara uka, mana jang yaxshi ishlading. Bularga bir ishlaysanmi? Man bularga ishlasam, an Levi o'g'irlangan pullaringizni kim olib kelib beradi? Voy. Qara, o'sha ishlayapsan. Ishlayapsan. Uka, Ha, yordam ber. Nima qilay, nima qilay, xo'ja? Chiqib kel. Uydan chiqib keting. O'zbekistondan chiqib kel. Haqqa chiqib ketadi, guvoh sifatida siz turasiz chetda. Yo'q, Davom etamiz. qani? Tilla suvi yuritilgan qilich. Qilichga tilla 27 yil degandek bo'ldi shuncha. O'g'lim qassob. Ha, O'lib qolsin. Mollarni shunda so'yadi. Halol bo'lsin. Именно shu tilla qilichda so'yadimi? Endi elektr stolga o'tkazmaydi-yu. O'shaning uchun Tilla suvi yuritilgan tilla. Tillaga tilla? Bu hozir Va eslamayapsiz, xo'jayin, Navoiy kabinetda olib kelib beradimi eslamasangiz? Men o'zim olib kelganman. Qara uka. Qara. Nima unaqa qilsa? Hammasini yetib tashlayapsan. Ha, akalar ko'rib qo'rqib ketyapman-da. Uka, men bulardan emas. Men sendan qo'rqyapman. Hozir 17 yilga tiqanib, bekor 10 oyda chiqaman, uka. Ha, 10 oyda Qodir akam поддержка boradilar, siz chiqarib beradilar sразу. Uka, chiqib ket, chiqib ketsa. Gapni to'xtatinglar. Uyingizdan chiqqan ashyoviy dalilni siznikiligiga tan olasizmi? Hech qachon oldin fakt bilan kelasizlar. Tan olmasangiz, mana buni so'roq qilamiz. Non ursin mani. Voy, voy, voy. Akalar, tan olaman. Uka, sen